Habbato Sauda Premium brendining prostata oil mahsulotlari qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi bo'lib, u erkaklar uchun eng ishonchli vositadir. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita bo'lib, u asab tizimi, ayniqsa ereksiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy mayilni oshiruvchi ta'sirga ega. 99-009-4777 telefon raqami orqali bepul konsultatsiya oling va buyurtma qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal turfolim. Hayron bo'lib, kommentariyada to'g'ri kelgan fikrni yozishning keragi yo'q. Sababi mavzu o'ta aniq tarixiy faktlarga asoslangan holda yozilgan. Endi hammasini bir boshdan o'z uslubimizda faktlar bilan bayon qilamiz. Demak, boshladik. 2. Jahon urushidan keyin Fransiya o'zini Yevropada ilgarigi mustamlakachi davlat maqomini qayta tiklashga astoydil harakat qila boshlaydi. Buning uchun esa unga Amerika Qo'shma Shtatlari, Sovet Ittifoqi va Buyuk Britaniyadagi kabi yadro quroli kerak edi. Oldiniga Fransiya bu ishni Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birga amalga oshirishga urinib ko'radi. Biroq fransuzlarning bu rejasi ish bermaydi va 1952-yilda Fransiya hukumatining yadro dasturi to'g'risidagi rejasi ishlab chiqiladi. 1957-yilning may oyida Fransiya prezidenti Charles de Gaulle o'z mamlakatini yer yuzida buyuk qilish orzusi bilan Buyuk Britaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari va Sovet Ittifoqidan ham yuz o'girib, o'zini yadro bombasini ishlab chiqarishga bel bog'laydi va bu paytda Fransiyaning 1830-yildan buyon mustamlakasi sanalmish Jazoirda yadro qurolining poligoni barpo qilinadi. Shunday qilib, fransuzlar Fransiya yadro qurolining otasi Bertrand Goldschmidt boshchiligida atom bomba ustida bosh qotirishga kirishib ketadi. Oradan ko'p o'tmay, aniq sanalarda 1960-yilning 13-fevral kuni Fransiya o'zining birinchi atom bombasini Jazoirning Adrar viloyati tarkibidagi Reggan shahrida sinovdan o'tkazadi. Bugun ba'zi odamlarni Fransiya sivilizatsiyasini ko'z-ko'z qilishlari va hatto uni himoya qilib Fransiyaning qonli qora tarixini unutmasligi uchun shuni aytgan bo'lardikki, Fransiya 1960-yildan 1966-yilgacha bo'lgan davr ichida Jazoirning turli shahar va tumanlarida e'tibor bering, umumiy sonlarda 17 marta yadro qurolini sinovdan o'tkazadi. Bu muhtaram fransuz madaniyatining ixlosmandlari o'rta asrlarda yoki uzoq o'tmishda emas, 20-asrda musulmonlar yerida amalga oshirilgan vahshiylik sanaladi. Fransiyaning ushbu xunrezligi oqibatida 27 ming nafardan 100 ming nafargacha Jazoirning tinch aholisi, ya'ni musulmonlar qurbon bo'lgan. Bu sinovlar ta'siri esa buni endi aytmasak ham dunyo biladi, bugungi kungacha saqlanib qolgan. Shu yerda Rolex sarlavhasidagi sonlarga izoh berib o'tamiz. Fransuz tarixchisi Jacques Yurki shunday yozadi. Eshting, Fransiya 1830-yilda Jazoirga qadam qo'ygan kunidan to 1962-yilga qadar, ya'ni Jazoirga ozodlik bergunga qadar bu o'lkada o'ldirgan musulmonlarining umumiy soni 10 million kishini tashkil qiladi. Siz hozir eshitgan 10 million kishi degan sonlar fransuz tarixchisi Jacques Yurki tomonidan qayd qilingan. Fransuzlarning Jazoirdagi qonxo'rliklarini Everest esa buni endi yozib qo'yarsiz, 1852-yilga to'g'ri keladi. Sababi 1852-yilda Fransiya Jazoirning Laguat shahriga musulmonlarning juda qattiq qarshiligiga qaramay kirib kelgach, shahar aholisining 3/2 qismini o'tda yoqib yuborgan. Fransiya Jazoirda, aniqrog'i musulmonlar yerida o'zining oxirgi yadro qurolini 1966-yilning 16-fevral kuni o'tkazadi. O'shanda fransuzlar o'zining yangi atom bombasini Jazoirning Tamanrasset shahridan janubi sharqda joylashgan Axaggar past tekisligida portlatishadi. Shundan buyon bu hudud giyoh o'smas tuproqqa aylangan. Yevropani, ayniqsa Fransiyani madaniyat o'chog'i, romantika markazi deb biladiganlar diqqatiga ushbu rolikni yana bir bor tomosha qilib bo'lib, ana undan keyin xulosa qilishini so'ragan bo'lardik. 10 million musulmonni qirib yuborgan Fransiya
Bugün hatto bu gaplarni eslashni ham istamaydi. Hozirgi mavzuga xulosa esa faqat va faqat sizdan. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.